Assalomu alaykum, hurmatli yo'ldoshlar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Kamil Rashidjon Farmonov. Bugun Sergeli Moshna bozoridamiz, yakshanba, 5-mart. Sergeydan Kobulkan yangi narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Har xillardan ko'z tutamiz. Videomizni o'tkazmasdan ko'ringlar. Qiziq bo'ladi, yangilardan chiqdi. 23 5 probek va yurganlardan ham ko'z tutamiz. Albatta kanalimiz podpiskchilar uchun komentarlarni o'qib, qo'llangan harakat qildik. Videomizga like bosishdan chiqmasak kerak. Zamoshna bozorda biz bugün sizler için ijodlarni davom ettiryapmiz. Kanalimizni uzoqlashmaylar akalar, biz videolarimizni boshlab oldik xudo xolasi. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kilogramgacha yoki 7-10 kilogramgacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. 2020 mexanika korobka kobalt yuragi almashlarimiz bo'lsa, gazli tayyor kobaltdan ko'rsatib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, 2800 dollar so'ralayotgan ekan. Metan gazlari bor, 3-chi paketini edi. Xo'sh, balonlari, machete yaxshi shinalar taqilgan, yumshoq shina. Chixol polik tavas qilingan ekan, xarajatlari yo'q. Kraskasi qanaqa aka? Bitta eshikda. Aha, 1200 km yuribdi, magnitofon hamma narsasi o'rnida. ABS kondisioner hamma yoqi bor. Bitta bagajni ochib. Bagaj. Bagaj ko'rinishlar. Metan gazlari o'rnagi, holatlari zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, mana 20-yil mexanika korobka. Bitta eshikda kraskasi bor ekan, balonlari yangidek. Narxlarni ko'rsatdim. Birisi 11 ming yurgan, ha? Narx nechta bo'layapsiz? 12800. Kelishamiz, ha? Kelishamiz. Narxga kechirasizdan kam bo'ladi. Kelasham bo'ladi. Yo'q, ham bo'ladi. Telefon nomer, mana shu ikkita nomermi? Mana shu ikkita nomerga telefon qilaverasizlar. 001 70 07 78 98 305 23 63 nomerlarga telefon qilaveringlar. Aka, rahmat sizga. Chachamang. Kimga qiziq bo'lsa, ko'ringlar, mana yangi Mazda 2023. Xo'sh, bes probek, mana shunaqa kobaltli, style diskali va ABS-ligi 15900 so'rashdi. Qoralarini 16 ming ham so'rashyapti. Xo'sh, anaqa bes diskaliklarni bilmadim. Bes diskaliga o'zi necha pul bo'lyapti, tushunishni bilmadim. Shu 200 dollar aziz saqladi. ABS-ga qarab, diskaligiga qarab yoki shu style-ligiga qarab razni saqladi. Oz en köbü mana shu style bir polo bozorda. Bu style maskan bu. Mana orqasi tandirovka bo'ladi. Oysh, kimga qiziq bo'lsa kelaveringlar. Narx-navolar bilan biz pastani yangiliklarni chiqarib turamiz. E'tiborlar uchun rahmat. Like bosish esdan chiqmasin akalar. Aziz yurtdoshlar, kimdaki mashinasini srochno sotmoqchi va srochno mashina qidirayotgan akalarimiz uchun Avtoelon.uz rasmiy kanali mana sizlar uchun. Kanal silgasi opisaniyada bo'ladi va kommentariyada bo'ladi. O'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Bu kanalda arzon narxdagi mashinalar chiqib turadi. Albatta, egalaridan butun O'zbekiston bo'ylab e'lonlar berib boriladi. Xo'p, mana kanalni to'liq ko'rinishi mana Avtoelon.uz rasmiy mana shu kanaldan uzoqlashmanglar. Kelasi yangi mashinalar chiqib turadi. Kuzatib boringlar. 2019-yil choko rangdagi Kobalt avtomobillarni ko'rsatamiz. Xo'sh, probegi 105 000 km yurgan. Benzinda mashina. Xo'sh, yaxshi shinalar taqilgan. Mazam diskasiga. Rangi choko. Choko ish qo'zlariga. Magnitofon monitorlar taqilgan. Monitorlari bor. Salonlari svej holatda. 107 000 probeg yuribdi. Benzin. Choko rangda istan so'ragan mashinalarimiz bo'lsa. Holatlari shukalar ham svej bo'ladi. Chotki ko'rinishi. Kraskasi qanaqa? Kapot krilosi, ichlari bilan o'tmagan. Nechta pul narxi aytyapsiz aka? Uniki ham so'ramiz, kami bor, kelishtirib beraveramiz. Kelishtirib beramiz, ha? Tayyorli xaridorlar bo'lsa, naqd kechirasiz bank? Yo'q. Naqdga. Faqat naqdga beramiz.
telefon nomerlarini bersangiz ham. (44) 403-0017 nomerli telefon qilasizlar. Realni xaridor bo'lsa, aniq tushamiz deyaptilar. Kelishaverasizlar. Biz davom etamiz yana. Akalar mana Cobalt so'raganlarga 3-chi pozitsiya Cobalt chiqdi Sergeli avtomobil bozoridan. 2015 yil adashmasam yili. ABS tormozlari bor mashinada, benzinda, konditsionerlari ham bor. 15 aka. 14. Xo'sh, shimshoq balonlar taqilgan ekan. Diskalari 15. 3-chi pozitsiya ekan-a bu. 3-chi pozitsiya. Diskalari bo'yalgan bo'ladi. Benzinda ekan avtomashina. LTZ bo'ladi. 3-ta ham, 4-ta bor, hamma narsa bor, faqat mexanika. 125.500 km yuribdi, magnitofon. Mexanik korobka, hamma narsasi bor, barlar qo'yilgan. Xullas holatlari zo'r. Rullar ko'tarilib tushirilgan, ruchkalari bo'yalgan. Eshiklari shumayizolyatsiya qilingan ekan. Kraskasi bormi aka? Qayerda? Kapotda. Probegi necha ming edi? 125. Kraskasi pitno uchida. Xo'sh, narxi necha bo'lay tamiz? 10400. 10400 dollar, ha? Kelishtirib beramiz-a? Ha, gapirsiz. Nomerlaringiz mana shu 2 ta nomermi? Yo'q. Mana shu nomerga telefon qo'yasiz. 10400 dollarga Cobalt. Mana shu 2 ta nomer sizlar uchun telefon bog'lanadi sizlar. Okay, rahmat. Kimga qiziq bo'lsa, davom etib yuramiz biz mana har xillardan chiqaramiz. 2020-yil Cobalt avtomat korobka ko'rsatamiz. 63000 km yurgan. Top toza benzinda. Holatini ko'ringlar. Balon taqilgan, yaxshi balon. Shinalari tonirovkalar qilingan. Bismillah. Shumkam bo'lgan. Shumayizolyatsiya, chexol, polik, rul knopka, kruz. Mana monitorlari, bu yerda monitorlar qo'yilgan. Orqalariga polni chexol, iPhone video registratorlar ham taqilgan. Holat zo'r. Benzinda. Tonirovka ruxsati bormi aka? Kraskasi toza dedingiz. Necha pulni aytasiz? 13500 dollar. Kam bor? Kam bor? Kelishamsan? Telefon nomerlaringiz o'shami? O'shadan nomerlar telefon qo'yasizlar. Bank ham chiqadi degansiz? Bankdan chiqaramiz deganlar, aloqa qilib ko'rasizlar. 13500 kam bor. 20. Mana shu nomerlar ko'rganlar bo'lsa, screenshot qilib turib, shunga telefon qo'yasizlar. Mashina menga yoqdi, ruxsati bor tonirovkalari. Biz davom etaveramiz. Sekin-sekin. Ularda bes probeglari ham bor ekan. Rahmat aka. Sog' bo'ling. 22-yil Cobalt avtomobildan chiqdi, Sergeli avtomobil bozorida. Kraska yo'qmi? Kraska yo'q. Top toza. Kraska bir qarish bitmasan yo'q debdilar. Probeg necha mingta yurdi? 58000. 58000 km yurgan. Balon taqilgan ekan-a? Yangi yumshoq balon. Yangi yumshoq. Yaxshi balon taqilgan, hali yangi hali yurmagan adashmasam. 58000 km yurgan. Kraskasi toza, mijigar adashmasam yo'q. Orqasi tonirovka qilingan. Magnitofon, monitorlar taqib qo'yilgan. Mana. Magnitofonlar. Monitorlar 58900 km probegi benzin. Poliklarigacha bor. Cobalt so'raganlarga ham bordi. Mana. Orqasi LTZ. Aloqa qilishlaringiz mumkin. Necha pulni qaytamiz aka? 14000 so'raymiz aka. 14000 so'raymiz ha. Bitib qoladigan joyi 1300. 1300 atrofida. Taqilgan joy. Naqdga ham faqat. Bankka ham yuradi. Nomer shu. 99585 8585. Telefon qilsizlar, Chase Bank yo'li ham bor. Rahmat sizga aka, sog' bo'ling. Qancha maylar.
Mana. Yangi narxlar bilan tanishaveringlar. 17-yil ishlab chiqarilgan, 116 ming kilometr yurgan, top toza Nexia 3 bejvi salon avtomat. Mana sizlarga. Kimga qiziq bo'lsa, metan gazi ham bor, 3-chi pakalaynada, mana zapravochnisi. Mashina avtomat korobka. Balonlari buddi diska va yaxshi shinalar turibdi. Mashina salonini siz ko'rsatdim. Salonga bo'ldi bosim. Hozir keyingisiga ham o'tamiz, akamizdan ham bor aka. Bu yangimi? YouTube'ga o'ke. YouTube'ga kerak emas, yaxshi, yaxshi. Mana majbur emas. Mana holatlarini ko'ringlarchi. Tashishcha gapi yo'q, lekin svej ekan. Uchinchi pakalina gazlari ham bor. Bismillahirrohmanirrohim. Salonlargacha o'tirib sizlarga ko'rsatdim. 116 000 70 km yuribdi. Mashina svej holatda. Aha. Neç pul narxi aytasiz aka? Sağ ol. 11.500 dollar soruyorsun ha? Soruyorsunuz. Kilişler bir gence var. Bunun gazı var, bunun gazı yok. Ha, bu yam sizlerden. Bu kraskası toza ha? İkilasını ki. İkilasını ki toza. Yani yürgeni bir zi... 16.000. 16.000 bu 96.000 yürgeni. Bunu size gömültemiz. 96.000 yürgeni yam borakken. Bunun narxi 11.5 kilişemiz. Bunu sıçıyor ki, bunu sıyılı. 11.5, 17 bu yam. Bu yam 17. 96.000 probek, kraska yok. Dörtte balonu geçe. Dörtte balonlar yani zor, diski, havası bu. Bunda fakat benzin. Bunda gaz yok, benzin. Bunu salonu yani körüyle bana olatı zor. Prabeyi yani kam. Lakin benzin. Kimge yoksa bana yine bir seri. Bejvi salon. 2017 yıl işler çıkarlıyor. Bejvi salon. Olaklar zor. Telefon numarınız ne çeke? 999 0919 11 yarım abi yan. 11 yarım 11 yarım kilişans. Bunun zaten video kameraları geçe bor. Kim ya kızı bısı bana 2 tane eksi 3 tanlı özler izle. Akeniz kiliştir bir avandı yaptılar. Nakt Ceriz Bank. Farkı. Bank hem bir avandı dediler. Telefon koy orası nakike. Sizga rahmat aka, sog' bo'ling. Charchamang aka. Bugun mashina bozordagi yangi narxlar bilan ko'raveringlar. Mexanika Nexia 3 da chiqibdi. 22 ga 23 bes probeglari 13000, 12800 narxi atrofida so'rashyapti. Yana o'z avtomatlarini ham so'rab sizlarga aytib boraman.